Ha, bolam, keldim Bagima 002 do'koniga. Menga qara, faqat qiz menga ma'qul bo'lsa to'y bo'ladi, bo'lmasam to'y aytmang, tushundingmi? Qiz ismini aytishing shart emas. Bolam sevgan qiz yuragim bittada sezib o'zim topib olaman. Bo'pti, men do'konga kiraman, bolam, qilib boraman. Yaqinda kuni. Nima qilganingiz bu? Egasiga nima deyman, kallangiz joyidami? Voy, men atay qilmadim, do'konga kiraman-ku. O'chiring ovozingizni yo'qoling. Ya, astag'firullah, nimaga bu baqiradi? Menda nima ayb? Og'zingdan qoning kelsin, odamni qo'rqitib yubordi-ya. Qiz bo'lmay o'ltasi qara. O'g'lim aytgan shu qizmikin, ha? Aniq shu qiz bo'lsa kerak. Assalomu alaykum qizim. Ibi assalomu alaykum xolajon. Bagima 002 do'konimizga xush kelibsiz-da. Xushvaqt bo'ling. Mengachi bo'ldi, bo'ldi, gapirib o'tirmang. Sizga eng chiroyli, eng nozik idishlarimizdan o'zim ko'rsataman. Shunaqa qiling. Yura qoling. Voy, raqsingizga qoqindim. Xolajonim, mana bu Bagima naborimiz 3,5 ming dollar. Namuncha? Shoshmang, shoshmang. Xuddi shunaqa dizayndagi mana bu naborimiz esa 99 dollar. Bu ham skidkadan maftun. Ey, shun kampir, qanaqa berma bunga. Ko'zingga qo'limni tiqib olaymi, qo'limga ko'zing. Tirik, qiz bo'lmay o'l. Kelining bo'lsa o'rta xudo. Boshqa narsani ko'rsat. Yura qoling, yura qoling. Yo'qqa. Mana bu yangi kelgan naborimiz ham 3 xil rangda 99 dollardan xolaginam. Sizlarda arzon ekan-a? Endi qizim, men to'g'risini aytsam, bo'lajak kelinimga olmoqchiman, sharpaga. Masalan, shu kelinim o'rnida siz bo'lib qolganingizda qaysi birini tanlardingiz? Endi xolaginam, men tanlab o'tirmayman. Muhimi baxtli bo'lsak bo'ldi. Voy. Lekin dugonam yaxshi tushunadi. Imona, menga Zahra opadan bagayni olib bermasa, voshim tegmasdi. Puli bo'lsa, sen qaysi xudo urgan kelin qiladi? Tasqara. Imona, xafa qilma. Xolaginam, mana bu rang-barang Bagima naborlarimiz ham 75 dollardan. Mana bu oqdan boshlab bu yog'i esa 85 dollardan. Voy, menga bularni bo'lishini qancha qilib berasiz qizim, yo boshqa joydan qidiravuraymi? Ibi xolaginam, bizda eng arzoni-ku, boshqa joydan bunaqa narxni mana topasiz. Kelmadilar-u oyis. Voy, oyim shu yerda, ichkarida menda ortdilar-yu. Aha, ichkarida? Qara, yaxshilab qizil ro'mol o'ragan topib olasan. Menga ma'qul. Voy, pas. Bir minut. Ha, bolam. Alo, oyi. Voy, menga qizar Bagima ham ma'qul. Bo'ldi, men roziman, bolam. Oyi, kelmabsiz-u. Voy, nega kelmayman? Mana yonida turibman. Imonani yonidamisiz? Ha, mana shu Imonani yonida turibman. Ismi jismiga mosgina ekan, ey. Xolajon, men Imona emas, ana Imona. Ha? Assalomu alaykum, ayajon. Yo'q. Faqat bo'lmas, yo'q.